ota ona bilan ko'rishgan paytda assalomu alaykum, ota onani qo'lini o'pib peshonaga surib ko'rish bor. Qaysi biringlarni ota farzandinglar bugun qo'linglarni o'pib ko'rishdi? Bormi shu joyda bitta oila? Bormi qo'lingizni o'pib peshonasiga surgan farzand? Bormi shu yerda shu ota? Bormi? Yo'q. Nima uchun yo'q? Yo'qligi oddiy narsa. Chunki kecha ota onalarimiz tiriklik paytida bizlar ularni qo'lini o'payotganligimizni ko'rmadi ular. Qush uyasida ko'rganini qiladi. Agar kecha biza otamiz, onamiz tiriklik paytida qo'llarini o'pib peshonamizga surganimizda edi, bugun farzandlarimiz qo'limizni o'pib peshonasiga surayotgan bo'lardi. Nima uchun o'pish kerak bu qo'lni? Bu qo'lni shuning uchun o'pish kerakki, bu qo'lni o'rinbosari yo'q. Bu qo'l o'tgandan keyin otangiz o'rniga amakingizni ham, tog'angizni ham o'tkazib qo'ya olmaysiz. Onangizlarning o'rniga ammani bilan xolani ham o'tkazib qo'ya olmaysiz. Bu bitta qo'l dunyoda. Dunyo podshohligi bitta bo'lsa ham, dunyodan o'sa ikkinchi podshoh davom ettirib ketaveradi. Katta bir tashkilotning rahbari o'lsa, uni muavini ishni davom ettirib ketaveradi. Lekin oilamizda otamiz o'tsa, onamiz o'tsa, bularni o'rniga o'tkazadigan o'rinbosar yo'q. Mana shuning uchun bu qo'lni o'pish kerak. Otalarni qo'llariga qarang, ajim bosib, bugun qaltiroq bosib qo'lidagi narsani ucha olmayapti. Nima uchun? Kim uchun? Farzand uchun emasmi? Farzandim o'qimishli bo'lsin, farzandim uyli bo'lsin, oilali bo'lsin, mashinali bo'lsin deb bu qo'llar kecha loyni loy changallab, issiqni issiq, sovuqni sovuq demasdan tinimsiz mehnat qildi. Mana shu qo'l sababidan bugun savlat to'kib o'tiribmiz. Bu qo'lni o'pishga arzimaydimi endi? Bir joyda mana shu masalani aytsam, amri ma'ruf qilsam, amri ma'rufdan ko'chaga chiqqandan keyin bir yigit keldi. Qoraki hozir ota-onani qo'lini o'pish haqida gapirdim. Ularni qo'lini o'payotgan paytimizda ularni qo'lida infeksiya bo'lsa-chi deyapti. Men aytdim, yoshing nechida sana dedim. 27da dedi. 27 yil oldim pampers ham yo'q edi dedim. Oyog'ingni uchidan mana beringacha infeksiyaga qorishib yotuvding, axlatinga qorishib yotuvding. Axir shu qo'lku seni tozalagan. Bolamni infeksiya bosib ketibdi demadi-ku, seni oq yuvib oqtaradi. Xotiningni labida pomada bo'lsa infeksiya demayapsan-ku, badbaxt desam, men bu yog'ini o'ylamanman deydi. O'lganda o'ylaysanmi? Qachon o'ylaysan? 27daga chiqib o'ylamasang. Bir oilaviy mojaroga bordik, ota-ona infarkt, insul bo'lib qolgan badbaxt farzand mana shunda o'tiribdi. Odob haqida gapirib keldim, oyatlardan, hadislardan gapirib keldim. Oxiri, mana ota-onangni qo'lini o'pish bor. Shu o'p qo'lni o'payapsanmi desam, o'tiribdi. Buni o'ylab ko'rish kerak, qoraka deydi. Men o'zini qo'lini ikki marta o'pib misol tariqasida ko'rsatdim. Otangni bunday o'pasan, onangni bunday o'pasan desam, o'ylab ko'rish kerak deydi. Men aytdim, badbaxt dedim. Sen hozir mana shu isqirt qo'lingni ikki marta o'pib peshonamga surdim. Men bu qo'lingdan bir so'm pul olmaganman, bir burda non yemaganman. Senga pul bergan, senga non bergan qo'lni o'pgin deyapman. Desam, ko'zidan yosh chiqarib, meni kechiring. Kechirimni mendan emas, ota-onangdan so'ragin. Shu og'irmi shu qo'lni o'pish? Yo arzimaydimi bu? O'pishga arziydigan qo'l emasmi bu? Hozir nima uchun kelinlar qaynataga, qaynanaga tikka qarayapti, sen menga boryapti? Nima uchun? Farzandni o'zi ustozi qilyapti bu borada. Otasiga qarshi gapiryapti, onasini chakagini o'chiryapti, aralashmang mani ishimga, aqlingiz yetmaydi deyapti, kelinni oldida, xotinni oldida qilyapti. Xuddi shuni ishga ketgandan keyin xotini qaynata qaynanaga shu muomalani qilyapti. O'shaning uchun qaysi bir xonadonda ota-onani qo'li o'pib peshonaga surilar ekan, tasavvur qiling. O'g'lingiz keldi-da qo'lingizni o'pib ota duo qiling deb duo so'rasa, nimani so'rab bermaysiz qani? Bormi birorta qizg'anadigan, yashiradigan narsangiz? Mana buni bugundan qilish kerak azizlar. Ertaga kech bo'lib qolishligi mumkin, chunki bu qo'l yo'q bo'lib qolishligi mumkin oramizdan. Ana shu uchun ota-onani qo'lini o'pib bugun duo olaylik. Ota-onani duosini olgan inson o'tda yonmaydi. Fozilxon Qorakam ustozimiz ko'p gaplari bor. O'tda yonmaydi, suvda cho'kmaydi.